1000 dollar ketgan qora bayrimiz, Tracker 2 Latest pozitsiyamiz juda ham zo'r holatda, qora kraskalari toza. Premium diskka qo'yib bergan 4 yumshoq baloni bor, parotninglar qoraytirilgan, tonirovka ruxsati bor, eshiklari shumkovgan. Xullas 1000 dollarga yaqin sarflangan. Hisob kitob qilib ko'ringlar, kommentariyga yozib yuborasizlar. Latest pozitsiya qalampir qo'yilgan, mashinamiz zo'r holatda, hech nima ishi yo'q, benzinda harakatlanadi. Hech nima qo'yilmagan, propan, metan hech nima qo'yilmagan. Yaxshi, qimmat chexollar qo'yib berilgan. Avtomat yuribdi, monitor 27 ming probek. Mashina zo'r holatda, hech nima ishi yo'q. Petno-metno, kraskalar toza xullas. Umuman kraska ayb yo'q, bemalol kuzov shina olib kelib, ko'rsatib qo'yasizlar. Oldi murdasi Equinox RS murda qo'yilgan. Xo'p, bu mashinamizni 16352 berib yuboramiz. Farg'ona viloyatida kirgilar turibdi mashina. Nima desa narxiga arziydimi? Keyin mana shunaqa Tracker o'xtar ekan do'stlaringizga jo'natib beringlar. T-klassi bosib. Mani kanalimga obuna bo'lib beringlar, Azizbek Olimjonov kanaliga. Bundan ham arzon, bundan ham yaxshi, chiroyli holatdagi mashinalar chiqarishda davom etamiz. Sizlar uchun harakatdamiz. Kommentariy fikrlarni yozib qo'ying, narxiga arziydimi?